Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli mo'min aka-uka, opa-singillar. Biz bu videoni chiqarishimizdan maqsad ayolim og'rib qoldi. Nima og'riq, qanday og'riq biz bilmadik. Qorni ishlayapti, rangi sarg'ayapti. Bishkekda bo'lgan bolnitsaga ko'rsatdim. Onkologichkaga keyin olib bordim. Lekin to'shna diagnoz qo'yib berish olmadi. Maslahat bergan ikkita professor bo'ldi. Professorga oborsam, professor ham aytdiki, Hindistonga, Indiyaga borib analiz topshirishni maslahat berdi. Indiyaga borganga mablag'imiz yo'qligini aytsam, unda operatsiya qilib ichini ochib ko'rishligini aytishdi. Unga biz ko'nmadik. O'rtamizda 5 ta bola bor. Hozirgi mahalda Bishkekda yashaymiz. Kvartira turamiz. Alloh qodir qilganicha, qo'linglardan kelganicha hadya qilsanglar. Alloh nasib qilsa inshaalloh yordamilar bilan ayolim borib analiz topshirib kelsa, litsenziya olish uchun aniq bir narsani bilib kelsak, litsenziya qilgan bo'lardik. Hindiston deganini eshitganimizdan keyin o'shda iminda jigari og'rib operatsiya bo'lib Hindistonda yaxshi bo'lib kelgan Miyassarxon degan bir opamiz bor ekan. Shu opamiz bilan gaplashsak u opamiz o'sha vrach hindlar bilan keldi, uyga keldi, ko'rdi, Hindistonga borishlikni tavsiya qildi ular ham. Borib analiz topshiringlar deb tavsiya qilib ketishdi. Opa ham keldi, hind vrach ham keldi, kelib tekshirdi. Mu dokumentlarda hammasini ko'rdi. Ko'rib shu Hindistonga borib yana bir qator polnisda boshidan litsenziya boshidan analiz topshirib litsenziya olishni maslahat qilib ketdi. Shunga iltimos qo'linglardan kelishicha Alloh qodir qilishicha hadya qilib yordam qilsanglar Alloh rozi bo'lsin. Innal hayata qalilatul lazzatuha والموت فيها هادم اللذات ما أقصر الأعمار عند رحيلنا فكأنها ومض من اللحظات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكيد يا بسم الله بس بو فيديو قلشت عن مقصد shu sog'lig'im o'zi o'rganimga ko'p bo'ldi. Yanvardan beri o'ryapman. Shu paytdan beri video qilgan to'g'risi uyalyatuvdim. Litsenziya olsam yaxshi bo'lib qolaman deb eshitganlarim qilib ko'rdim. Ta'siri bo'lmayapti. Shu Indiyaga borib litsenziya olib kelishligimga Alloh tizni bilan Robbim qodir qilgancha o'zinglar qo'linglardan kelgancha Robbim qodir qancha hadya qilishlarini so'ranaman. 5 ta farzandim bor. Shularni o'zim voyaga yetkazib, yaxshi tarbiya qilib, tarbiya berib katta qilsam deyman. O'zimiz Bishkekda kvartirada turamiz. Alloh uchun, Alloh roziligi uchun farzandlarim haqqiga men haqqimga duo qilinglar. Men ham inshaalloh sizlar haqqingizda duodaman. Bu kasal qo'qqisdanlar bo'lib qoldi menda. Stress sababligi Alloh ala. Alloh uchun Alloh tizni bilan Alloh qodir qilgancha hadya qilishlar so'ranaman. Duoda ham bo'lishlar so'ranaman. Assalomu alaykum.